Xo'p do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan Ibo Bubuk 2015. Va taninglar, kim ekan bu? Mamir Tillali. Qaysi Ravlashkoy? Man sizlar bilan yana Abdugamer, esingizda bo'lsa, ikkita video olgandik. Salom bolalar, подписка lar bosib qo'yinglar, qalaysizlar? Nima gap? Abdugamer emas, Abdulaziz 2012. Ha, oldin mani tanilmayotib Abdulaziz 2012 da ko'p obuna yig'dim. Почти 1 million, 1 mingtami, necha mingtadir. Xo'p bolalar, bizni cho'zmasdan kambag'allikka boshlaymiz. Bu kimligini tanishtirib qo'y. Bu sani xotining-ku, ne tanyapsan? Qizim nima? Ha, qizing. Salomlashib qo'y, sana, qiz bola. San qiz bola, salomlashib qo'y. Ha, bu qiz bola. Salomlashib qo'y, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli, qani unda o'yinni boshlaymiz. Bola va kambag'allikka boshlayman. Lekin hozir hech kim kutmaydi yomg'irda. Mayli, farqi yo'q, o'tiraveramiz. Pashti. Bir yomg'irni kesib kela qolaylik. Boyvachcha chiqdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bu turish yomg'irda? Zarilmisan, uyingga kirib o'tirmaysan? Pulim yo'q deb qonim och. Qonim och deb pulim yo'q. Senga hech hayron qolaman-da, kambag'al. Ne harakat qilmaysan, bunaqa какашка bo'lib yuraversan, bo'lmishda. Qachon bir ishlab pul topasan? Mani qara, olmoslarim ko'pligini. Siz yaxshi o'qigansiz, shuning uchun. Mani oyim bo'lmagan, oyim o'sha payt vafot etgan. Tushunaman, lekin harakat qilish kerak. Mayli, Kuchli oyim bo'lish kerak. хотя бы oyim eslatganingiz uchun rahmat kattakon. Mayli, abziydi. Mayli, sen uchun namini beraman. Hozir blok beraman, mashina uy yasab, keyinchalik boshqasi. Yo'qoling, бомж. Nima? To'xta, sen men bilan o'ynashding. Lekin Kechirasiz, to'xtang, to'xtang, aka, aka. mayli, bitta uraman. Qaytib qilgan bo'lasan. Xo'p, kechiring. Botim bilan ozgincha qo'yaman. Ha, Nima? bo'ldi, kechiring. Ha, faqat bitta shartim bor yoki men o'zim ko'p turish sharoitim hali yo'q. To'yga tushgan joyim ham yo'q. Bitta faqat olmos berib tursangiz zo'r bo'lardi, aka, iltimos, kechiring, faqat boyga qilgan ishimni Beraman, kechiring. Agar qaralik. Yes, berarkan. Bolalar, like. Unchalik xursand to'xta, man adashib ketdim. Hozir beraman. Na, ol. Rahmat. Nima bu? Ha, rahmat. Uy qurib olasan hozircha, keyin. Boyvachcha, rahmat. Bo'pti. Ismingiz nima edi sizni? Ha, Abdu, ha, Abdu Gamer. Abduboy. Mayli, bularni men o'zim qo'yib qo'yaman va mana bolalar, o'zimni anaqa tillalar bor edi va mana man o'g'irlab oluvdim. Chunki hozir boya o'qiyotganda man uni urganimda qo'lim cho'nchagiga kirib ketdi, qo'lim cho'nchagiga va o'shanda sumka oldim. Mayli, bu ko'chada kim yuradi? Narsalarim qayerga ketdi? Yo'qotib qo'ydim. Ha, yaxshisi man kambag'aldan so'rayman. Kambag'alu, kambag'al. Qayerdasan ey? Shunaqa yuqumni buzasizmi, aka, nima bo'ldi? Soat 12 da nafik kelyapsiz mani uyimga. Uzr, uzr. Eshikni olib turing, gaplashib olaylik. Mabodo olmoslarimni anu man o'zim berdim. Anu mani boyliklarim bor deb san olmaganmiding? Yo'q. Aniqmi? Ha, faqat bu yoqqa qaramang. Uni mani u yerda o'zim kimlarim bor, shuning uchun turishiga man Mayli, mayli, mayli. Chiqing, chiqing. Nima? O'zim berganman. Senga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. San sassiq uyingni zo'rlamas. Какашка. Azman azim chiqib turaman. Voy bo'ldi. Hozircha oyam oling. Tuk tuk. Yana kim ekan? Yana o'sha qiz bola bo'lsa. Oy, qiz bola, qayerdan keldingsan? Kimsan o'zi, qayerdan kelding, qiz bola? Bu yerda bizning mahallamizda qiz bola yo'q-ku. Ha, mayli, kiring. Suv siz qolmang, mayli. Lekin bu boyi qiz emasmi ishqilib? Siz qayerdan keldingiz? Qayerdan anaqa bunaqa joyga kelib qoldingiz? Nima? Ha, zo'r ekan. Xo'p. Siz ishqilib boyi qiz emasmisiz? Yo'q. Nima? Yo'q. Ha, bo'ldi. Unda mayli. Mayli, bemalol uyimda yotiring. Hozir sizga yana anaqa yastig'ib anaqa beraman. Faqat уже yotib bo'libsiz-ku. Mayli, men ham uxlayman. Yam, yam, yam. Yaxshi yotib turishimikan bu boy aka deganlari. Boy aka! Boy Boy aka! aka deb yuradiganlari. Mani yengilligim bor. Nima? Chiqsangiz ko'rasiz. Nima bo'ldi? Zo'r yengillik. Nima qalaysan sog'lash? Bu kim? Kim? Bilmadim, kech kelib qoldi. Kimsan? Yangi keldingmi? Bu joyga yangi keldingmi? Ya'ni kichkina anu nima deydi? Aka, Tumanimizga. Nima? Nima sababdan kelding? Kimni qizisan? Kim bu? Chiqilib siz o'g'ri emasmisiz? Biz ani mahallamizda o'g'rilar yo'q deb. Rostdan bo'lishi mumkin. Qara, lekin o'ldirib tashlaymiz lekin. Joyingizda turing, qimirlamang. Agar bizga qarshi chiqsa, o'ldirib tashlaymiz. Bizga farqi yo'q. Ha, bola. Hurmatingizni qilamiz. Ha. Kimsiz? Otingiz nima? Otingiz nima? Madina. Ha, bo'ldi, ketdik unda. Mayli. Ha, boyvachcha, masalan, sizni yuzda o'tirib tursam maylimi? Choy ichib, man choy yo'q deng. Qolaman. Chiqing. Chiqing, marhamat. Chiqing, chiqing. Mana bu qatlam. Siz ketib turinglar, sizlar kirib turinglar. Abdulaziz, kulma, bayram qiz bolani yonida man yurmang. Shuncha saving. Ya qiz bola revimga kirib oldi, chiqyapti. Nima kerak? Ishimiz kerak emas, bizga. Ha, bola. Ha, bola, u manimcha uni yuzidan o'g'irlangandek o'xshatdi. Mani qo'lida iz ko'rdim. Uni qo'lida iz, bu ilon turibdi. Bola, tatuirovkada menga bunaqa qizlar yoqmaydi. Va shuning uchun esa hozir undan baribir gaplashib ko'rishim kerak. Ular menga qarayapti. Boy, boy, bir kelib turing. Siz qiz bola, man ularni uyiga kirib turing. Kirib turing uni uyiga. Ye, qiz bola qanaqa parta qildi? Bo'pti, boyvachcha, bu yoqqa keling, bitta gapim bor. Siz o'sha qiz bilan faqat shu yerda o'tirib turing. Qiz bola uyimga kirib olgan. Uyim. Madina, shu yerda o'tirib turing, Madina, shu yerda o'tirib turing. Qarang, bu yoqqa keling, mani uyimga kiring tezroq, срочно. Nima? Nima gaping bor o'zi? Kiring vaqti. O, men buni dadamdan eshitganman. Ishini yoping. Hop, yopdik. Ana. Okey, kuldirmang mani. Qarang, bo'ldi. men uni qo'lini izida gapirayotganda qo'lini ko'rib qoldim. Unda ilon tatuirovkasi bor. Bilasizmi u nimaligini? Nima u? Mani dadam oldin aytib bergan. U narsa, значит, Narsaligini bilarkansan. Ha, lekin faqat unga aytib qo'ymang, u bilib qolsa o'ldiradi bizani. Nima o'ldirishi aniq. Bizani anaqamiz o'g'irlashi mumkin. Tillarimiz shuning uchun sekin bekitib qo'ying. Yam shu. Shuydi. Bo'lishi mumkin. Bo'ldi, ketdik. Siz menga ishonasiz, boyvachcha. Ishlatamiz. Mayli, ketdik. Hozir ana kelyapti. Choy ichdingizmi? Siz yaxshimisiz? Yaxshi. Otingiz nima edi? Madina. Ha, mayli, ketdik, boy. Boy, men sizni uyingizda o'tirib turaman. Bir safar kambag'al uyda o'tirib tursan, bir safar mani uyimda o'tirib tur. Ne urasiz? Boy. Alashdi. Ha, hazilkash ekansiz, mayli. Bo'pti, bo'lmasa sani uyingda Ha, nimani gapirishyapti? Mayli, men ungacha sandiq. Bu sandiq qarular, sandiq bilan endi o'g'li bor. Bo'pti, men uyimda o'tirib turaman, ozgincha dam olay. La la. O, kambag'al o'zi qayerdasan bilay. Oh, tualeti bor ekan, bilan tualeti. Uyimga kirgim kelyapti. Mayli, uyimni ochib olay. Uyim qulfli, uyimni ichida kimdir borga o'xshaydi. Qani, ochaylikchi. Bir yoq qulf. Hozir hojatxonadaman. Nima? Mumkin emas. Qanaqa qilib kira oldingiz? Mayli, chichib qo'yibsan-u, mayli. Endi tozalab qo'ysang bo'ldi. Kechiring mani. Men boltani beraman, tozala. Kechiring mani. To'xta, bo'lmasa uraman. Mana bolta bilan tozala. Mana bu narsa bilan tozala, to'xta. Nimang bor, kerak emas. Loyiha bilan tozalab qo'y. Ha. Ichini qilib qo'y. Qara lekin. Senga sandoq berib o'tiribman. Boylarni. Ana qisqami? Bo'lib ketadi, loy bilan botirdim, ketadi va oti. Bo'ldi, ketdimi? Ha, Bo'ldi. mayli, Borib. men o'zimga ovqat topgan Bo'pti, ketdim. bratishka. Magazinga borib kelaman, maylimi? Bo'pti. Magazinga. Men dam olib turaman. Ha, magazinga borib kelay, tillalarim bor. Kakasini o'tib. Boy, sizga nima olib kelay? Qani tillam? Boy, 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 bu yoqqa keling, masjidda gapim bor. Masjidda gapim bor. Kim chaqirdi? Eshik. Ha. Ha, kim u? Men yana Tak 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 tak. Bo'ldi, nima gaping bor? Mana ko'rding. Chiqib turing, chiqib turing. Bu yerda o'g'il bola. Gapim bor, o'ziga gapim bor. Qarang, o'sha qiz mani tilab o'g'irlayapti tortni. O'zi ko'rinishidanchi, ko'zi ko'rinishidanchi anaqaga o'xshovdi, nima edi, мошенник xotinlarga o'xshovdi boru. Ha, u niqob kiyib, baribir man qo'rqaman, undan uxlayotganimizda o'ldirib ketadi bizani. Ha, o'lishi mumkin, o'shaning uchun tayinlab. Hozir man so'rab ko'ray, o'ldirmaydimi? Bo'pti, so'ra, мошенник emasligi. Ha. Madinani to'xtang. Bizani siz просто yomon boshqa odamsiz-da, просто boshqa odam keldi, to'g'rimi? Biz sizni kimligingizni bilmaymiz-ku, yaxshimisiz, yaxshi emaspisiz. Siz просто uxlayotganimizda o'ldirmaysizmi hech kimlarni? Yo'q. Ha, mayli, shunisi bu yo'q desangiz, mayli, mani ko'nglim sig'di. Lekin ovqat qayerda? Man tillam yo'qolib qoldi. Kimdir olmadimi? Olmadim lekin. Ha, siz mani uyimda o'tiruvdingiz, lekin охрана qilib o'tiruvdingiz. Mayli, mayli, mayli. Lekin mayli, uyimda o'tiring. Ay. Ey, bezovta qilmanglar, ozgincha dam oling. To'g'ri. Mani narsalarimni o'g'irlayapti. Demak, qaranglar. Man chiqib turing mani uyimda. Yo'q. Chiqib turing. Yo'q. Qani? Bolalar, qaranglar. Demak, u qaranglar, uning iloni manaqa edi. Manaqa man boshim mundoq mundoq ketgan, uzun dumi mundoq, bu yerda tili mundoq chiqib kelgan. Bolalar, u вообще yomon. Qanaqa qilib buni yo'qotsa bo'ladi bu qizni? Lekin uning et qo'ymanglar. Lekin bitta gapim bor sizlarda. Xo'p do'stlar, yana bir bor hozir sizlar bilan gaplashaman. Qaranglar, kimga ishonchli va tezkor jonlida tilla kerak, olmos bilan tilla bilan olmos kerak bo'lsa, manga murojaat qilinglar, man o'zim sizlarga berib bo'laman. Buni ikki qismli qilamiz. Bor, bu Abdulaziz gapiryapti. Ikkinchi qismli qilamizmi deyapti. Albatta qilamiz. Chunki biz Bo'lmasa birinchisini tugatishimiz kerak bugun. Ha, birinchisini tugatamiz va ikkinchisini qilamiz. Ol tilam kimdir bu yoqqa tashlab ketdi tilamni. Ah, o'g'ri, o'g'ri iflos. Manimcha iflos o'g'ri o'g'irlab ketdi. Kim o'g'irlabdi? Ha, bittasidan gapim bor. Lekin sizdan o'zim so'rayman. Sizdan o'zim so'rayman. Siz mani tilamni o'g'irlamabsiz. To'xtanglar, nima bo'lyapti? Nima janjal? Men uyimgacha ishlayapti. Ha? Qizcha, nima bo'lyapti senga? Yo, yashirma. Men bunga aytgandim bularga. Tilamni o'g'irlamadingizmi deyapman. Yo'q dedilar. Va hozir men ketkim so'ragan keldim. Siz aldamaysizmi? Bu anaqa bunaqa joylarga aldoq qilib. Yo'q, mana topdim men tillamni. Topdingizmi? Topdim. Ha, Eshigim bo'ldi. tagiga kimdir qo'yib ketdi. Bo'ldi, biz adashganmiz-da. Iflos o'g'ri o'g'irlab ketgan. Ha, shunaqa. Ha, shunaqa, точно. Mayli. Ozgincha uyimga dam olay, уже gap Mana bu suhbat. daraxt kim anaqa ekdi? Men qayerdan bilay? Haykizu. Siz ekdingizmi? Siz to'xtang. Gap, bor, kambag'al. Kambag'al qaror, yur uyimga. Gap. Boy, bu yoqqa keling. Nima? Pastda xabarim bor. Ana, o'chyapti. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Uyimning ichiga qarang, qarang, uyimning ichiga. O'g'irlayapti. O'g'irlayapti. Mana u Ha, shunaqa. Mayli, ketamiz, mayli, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Mayli, hozir. Mayli, mayli. Ha, qalaysiz? Qalaysiz? Madina. Eshitdingizmi? Aytganim bo'pti. Madina uyim Kambag'al, eshitdingmi? Nima? Madina uyim sovqotib ketishi uchun eshigimni anaqa yopib qo'yaman. Siz ko'chada uxlab mayli. Voy bola. Qani, qani do'stlarim o'g'ladim. O'layna. Malakani o'g'layapti-ku bola. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Like bo'lsanglar, bog'lama undan ovolaman o'ldirib. Va agar mana shu 100 ta like bo'lsa va подписчик im uni Abdulaziz aytadi. Qani nechta подписчик im bo'lishini. Qani aytingchi. Agar подписчик im 50 ta bo'lsa, men sizlar bilan прямой эфир bilan Abdulaziz bilan o'taman. Va o'tda Minecraftda o'ynab o'tiramiz. Va biz modli Minecraft o'tamiz. Mana o'tda nima bo'lyapti? Nima jimjit ko'cha, jimjit. Mayli, Madina uyga kiring, sovqotib qo'ygandirsiz. Xo'p do'stlar, bizning videomiz ikkinchi qismda chiqadi va sizlar bizani kutib turgan bo'lsangiz ikkinchi qismini 50 ta. Подписчик im bo'lishi kerak uning uchun. Yo'q, mayli, sizlarga бесплатно qo'yib beraman. Да. Lekin like Like va obuna bosish esdan chiqmasin. Obuna bosmagan osh yaxshi ko'rmaydi. Bolalar va bizni зритель lar bilan yangi yil o'tkazganimni ko'rdinglar. Lekin keyingi videoda man sizlar bilan ikkinchi qismini chiqarib va uchinchi qismini chiqaraman. Keyin to'rtinchi qismi bo'lmaydi, lekin unda labirint o'ynaymiz. O'ynaymiz. Bu yerda kim bo'ladi? Bizani o'rta buni Abdulaziz ukasi Latib, Abdulaziz o'zi, o'zimizni Madina, Madina Yusuf Vinigraft, o'yinni ismi Madina. Shunaqa qilib ism qo'yganmiz unga. Madina va man Ibopubuk 2015 va bizani keyingi videoda kutgan bo'lsanglar, hammaga xayr va salomat bo'linglar. Zo'r. Bo'pti endi. O, nesa.